Dostlar, Nor nafta mashina bozoridan 2014 yılda ishlab chiqarilgan mana changa nafta mashinalarimizdan ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskasi bor. Bo'ldi, kraskasi bor ekan do'stlar. Hozir ko'ramiz. Balonlarni ko'rib turaylikchi, balonlarimizni hozir chirib tursa bo'laveradi ekan holatda nafta mashinamizni. Bitta salonini ham ko'raylik, salonlari mana qapchi bo'ladi, chiroyli stanok qo'yishgan ekan. Hozir o'q salonni qaranglar. Devona qilib qo'yibdi salonni, chexollarni ham zo'ridan qo'y. Yangi bosibdi chexollar ham zo'r mana. Skor datchiklarimiz, magnitofonlarimiz bor. Tutlarimiz ham bor. Kolonkalarni ham ko'ryapsizlarmi? Kolonkalarigacha bor. Xo'p, stoykalarimiz yoriq joylari yo'q. Aka buni yurgani qancha? 247 000 yo'l yurgan ekan. Xo'p. Yaxshi, mana ramalari butun svarkatiga yorilgan joylari yo'q ha. Orqa balonlarimiz, ichlari, o mana tentimizni ham ko'rib turibsizlar. Tentlarimiz ham bor, mana tentini ham ko'ringlar. Mana ichlari, pollarimiz, paner. Oh, gazimiz. Nechtalik aka gazi? Gaz nechtalik? 80 talik. 18 yil. Gaz baloni ham yili yangi ekan do'stlar, 18 deyapti. Xo'p, tentiga, bortiga ruxsatlari bor, ha? Xo'p, yaxshi. Motor, korobka, xodovoylar kamchiligi yo'qmi? Yo'q. Umuman mashinada rasxod yo'q. Rasxod bor, ashyo bor, farasini qo'yib olsa bo'ldi. Ha, bitta mana farasini. Üstki kısmını şimdi almıştırıp alırsa boğuldu iken. Boşa rasotu yok. Haa, yaş batmagen şekilde çöp attı. Doku doku da çöp agen. Hop, pulu kaç çeyinde ki bunu? Ha? Pulu. Pulu. 8 000 kâmi var. 8 000 kâmi var. 7 000 atrafı kilisi bulamak. 7 000 tepede. 7 000 arası, 7 500 arası da kilisi bulamak. Variantga barterga imkoniyat bor. Kelishilsa bo'ladi. Variantga ham barterga ham kelishsa bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Variantga qancha bersak kelishamiz? Yo'q, variantga bilmayman. Bir 4000, 5000 gina berib qolganini. Bank bersa ham bo'ladi. Bank bersa ham bo'laveradi. Ha, bo'ldi do'stlar, mana variantga, barterga, mana bankga ham imkoniyati bor ekan. U yog'i egalari bilan kelishib olasizlar. Xo'p, telefon raqamingiz 99 kodi bilan 871 93 15 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Bu ham shu yonlari ochiladi-da buni ham. Bo'ldi. Manosini olib qo'ysa ham bo'laveradi. Bo'ldi ekanli, olinadi. Yaxshi do'stlar, mana ko'ringlar. Ma'qul kelsa mana aloqaga chiqaverasizlar.